Assalomu alaykum, bizni kuzatib boruvchi yurtdoshlar. Yana bir xonadonimizni Andijon viloyati Asaka tumanida tunaka qo'nishimizni o'z nihoyasiga yetkazganmiz. Bu xonadonimizga ofishiy hisobda 32 million 200 mingga tayyor bo'lgan xonadonimiz. Bizni kuzatib borsanglar, xonadonimizga qayerlari 32 million 200 mingga tayyor bo'lganini o'zingizlar guvoh bo'lasizlar. Xudo xolasa sizga ham xonadoningizga tunaka qo'yishlar kerak bo'lsa, bemalol aloqaga chiqib olasizlar. Vodiy bo'ylab 120 mingdan 140 ming so'mgacha Tarnovdan tashqari, Tarnov alohida metrajli bo'ladi. Shundan tashqari xudo xolasa qilib hamma yo'g'ini olib kelib qilib berishga harakat qilyapmiz. Bizni kuzatishda davom edinglar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Qadrdonlar, Andijon viloyati Asaka tumanidagi tunaka qo'nishimiz o'z nihoyasiga yetgan. Bu xonadonimiz razmerlari har xil razmerdaligi uchun sizlarga boshida razmerlarni aytib o'taman, daftarga qaragan holatda. 27 metr bu 25 santimetrlik shapkamiz bor. 1 metrlik 4,5lik shapkamiz bor. 60 santimetrga 15 metrlik shapkamiz bor. 390 ga 7lik darvozaxona. Ayvonimiz 240 ga 11,70, 390 ga 240lik besetkamiz shapkalari bo'lgan. 70 santimetrga 5 metrlik shapkamiz bo'lgan. 35 santimetrga 11,75lik shapkamiz bo'lgan. Bu xonadonimizni ofishiy hisobi 220 kvadrat tunaka ishlatganmiz. Shu xonadonimizni aytilgan razmeri xudo xolasa realniy bo'lgan. Shu aytayotgan darvozaxonamizni shunaqa go'zal holatda qilib berganmiz. Qadrdonlar, shu aytib o'tganimiz darvozaxonamiz, razmerlarimiz xudo xolasa bor. Mana shu ustamiz xudo xolasa bu joyimizni qilib bergan. Shu qo'llari bilan birgalikda. Qadrdonlar, darvozaxonalarimiz razmerlari, ayvonlarimiz razmerlari, shapkalarimiz razmerlari, besetkamiz razmerlari hammasini aytib o'tganmiz. Xudo xolasa shu xonadonimiz aytib o'tgan razmerlarimiz ichida общий hisobi 220 kvadrat tunaka ishlatganmiz. 68 metr tarnov qo'yib berganmiz va 16 metr turba bambuk panelimizdan ham 20 metrga yaqin qo'yib berganmiz. Bu xonadonimiz ofishiy hisobini aytib o'tsam, 32 million 200 mingga tayyor bo'lgan xonadonimiz shunaqa ko'rinishda, xudo xolasa chiroyli holatda bitkizib berganmiz. Aytib o'tgan razmerlarimiz shu aylanasiga to'rtburchak holatda bo'lgan joyimiz hammasini ichida bor. Besetkamizni faqat bir tomon G tomonini aytdim, bu tomoni ham bor uni, ash razmerni ichida. Shunaqa ko'rinishda, uning ichida ko'riplarimiz bor, 220 kvadrat ichida ko'riplarimiz ham bor. Bitta bu tomonimiz 11,70lik tomonimiz va narigi tomonimiz darvozaxonaga ulanib ketgan tomonimizni ko'riplari bilan birgalikda bo'lgan. Shunaqa chiroyli holatda ko'rinishda qilib berganmiz. Aylanasiga ko'rinishda chiroyli go'zal holatda qilib berganmiz. Rim stoykalariga ko'riplarimiz o'tirgizgan holatda qilib berganmiz. Qadrdonlar, siz ham xonadoningizga shunaqa tunaka qo'nishlar kerak bo'lsa, bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Nomerlarimizni ekranlarga qo'yib qo'yamiz. Mana tog'amiz o'tiribdi, tog'amiz bitta savol beraman endi. Tog'a, qilgan ishlarimizdan mamnunmisiz? Xursandmisiz, tog'a? Ming marta xursandman. Rahmat bolalar. Alloh umringlarga, rizqinglarga baraka bersin. Qilayotgan ishingizlarda xayrli, barakotli qilsin. Umringlarga uzoq umr qilib bersin. Ota-onalarning baxti, saodatini ko'rib, ularning xizmatlarini qilib charchamasdan, ular ham umrlarini uzoq qilsin, rizqlarini ulug' qilsin, boshinglarda uzoq yil soyabon bo'lib, haqqinglarga yaxshi duolar qilishni nasib qilsin. Qo'linglar bundanda yengil bo'lib, mana shunaqa el xizmatida yuraveringlar. Allohu akbar. Salomat bo'ling, tog'a. Shunaqa ko'rinishda. Qadrdonlar, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.